Qara sizga savolimni. Menga qarang. Mana bolalaringiz nima qilyapti sizga hozir? Meni o'sha bolam menga yomonlik qilyapti. Yomonlik qilyapti. Nima qilib yomonlik qilyapti? Yomonlik qilgani hozir kesin deyapti. Kesin qizi bilan kesin birta pichoqdan o'tkazaman deyapti. Sizni? O'zingizni o'g'lingizni so'yib yuboraman deyapti. O'zimni o'g'lim so'yib yuboraman deyapti. 10 yil bersa 10 yil yotib yana chiqib kelaveraman deyapti. Astag'firulloh. Astag'firulloh, asta aytmang. Sizni uyingizdan haydayapti hozir? Meni uyimdan haydab ostidi o'zingni dedi. Qo'rqdim. Qo'rqib darvozani qulab oldim. Darvozalarni ham o'zim qilganman. U yo'q edi. U 19-yil Rossiyadan keldi, noyabr, oktyabr oylarida. O'shanda dadasi yotib qoldi. Dadasiga qaramadi. Dadangga qara o'g'lim, ke, ayollarini ushlab turgin, men ko'tara olmayapman, sen kirmayman sasiqni oldiga dedi. Bitta savolim bor. Siz hozir boya aytdingiz, uchastka uyli qaramayapti dedingiz. Qaramayapti. Aniq-a? Hozir qaramay, aniq qaramayapti. Sizni yoningizga olmayapti. Meni yonimda olmayapti, uni yonini olyapti. O'g'lingizni yonini olyapti. Yonini olib nima deyapti? Bo'lib beramiz eshikni deyapti. Men aytdim, bo'lib bermayman deyapman. Nimaga bo'lib beraman? Bo'lib bermayman. Nima uchun? Ha, bu bola Rossiyada yurdi. Mayli, xola, uy kimning nomida? Uy osha hali qizimni nomida. Qizingiz qayerda? Qizim Ashitda. Asinovkada etashkada o'tiradi. O'shanda notaris. Xo'p, qizingiz ham hozir nima deyapti qizingiz? Qizim bo'shatsin deyapti. Portalga yozdi, bo'lmayapti. Rayonga bordi, bo'lmayapti. Qizingizni uyi, lekin o'g'lingiz zo'rlik qilyapti. Zo'rlik. Qizingiz sizni yoningizga olyaptimi, olmayaptimi? Qizimni yonimda juda olyapti, baqib o'tiribdi. Baqib o'tiribdi. Tilari ko'rsatyapti. Qizingizdan rozisiz? Roziman, 1000 marta roziman. 3 ta o'g'li bor. Nima desa qiladi. Eng kattasi 20. Unda ikkinchisi 10 da o'qiyapti, keyingisi 7-8 da o'qiyapti. Ular katta bo'lib qoldi, qarayapti. Xola, mana bunaqada. Qarang, uchastka uy. Biron marta borib sizga nimadir deb og'ir gapirdimi, gapirmadimi? Men uchastkavoyni ko'rmadim. Qizim bilan bordi uyga. Xo'p. Dokumentni olgani. Xo'p. Nima? Kadastr uyda edi-da, men qochib chiqib ketaverganman. Kalitni berdim, qiz kadastrni olgani Melisa bilan borsa, Melisa aytibdiki, o'tiraveradi, nima akang-ku debdi. Uradi debdi, ichib kelsa uradi. Bir narsa qilib qo'ymasin bizni desa, qilmaydi, o'tiraveradi debdi. Quloq solmayapti. Hokimiyatga bormadingizmi yordam so'rab? Hokimiyatga bordim, ana qiz bordi. Nima deyapti hokimiyat? Hokimiyat ham qaramayapti. Qanaqasi bu qari odam ko'chada qolib ketyapti, o'g'li xo'rlayapti, uchastkavoy tarafini olmasa qanaqasi bu? Yo'q, hech kim qaramayapti. Sud tomonlari